Butun dünyada bo'lgani kabi respublikamizda ham koronavirus pandemiyasi tufayli bir qator noqulayliklar yuzaga keldi. Bu sinovli kunlarda O'zbekiston Respublikasi prezidenti tashabbusi bilan Saxovat va ko'mak umumxalq harakati tashkil etildi. Fuqarolarimiz bu tashabbusni qo'llab-quvvatlagan holda kutib olishdi. Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari ham ushbu xayrli tadbirga o'z hissalarini qo'shishga otlandilar. Boshqarmadagi barcha xodimlar ezgulik harakatiga ozmi ko'pmi o'z hissalarini qo'shishga ahd qilishdi. Kuni kecha dastlabki xayriya tadbiri viloyatning Quyichirchiq tumanida bo'lib o'tdi. Boshqarma boshlig'i polkovnik Baxtiyor Nig'monov boshchiligidagi boshqarma xodimlari tumandagi kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan, shuningdek yolg'iz yashayotgan faxriylarga nogironligi bo'lgan muhtoj oilalarga yordam qo'lini cho'zishdi. Большое спасибо государству, что помнят об инвалидах. Albatta, olib borilgan kundalik ehtiyojlari bilan shu oilaning muammolari butkul hal bo'lib qolmaydi. Ammo mana shu oziq-ovqatlar yordamida oilalarga kirib borayotgan mehr va muruvvat, saxovat va ko'mak siqilgan, shukrlikka tushgan insonlar qalbiga oz bo'lsa-da umid va ertangi kunga ishonch tuyg'ularini olib kiradi. Muhimi ana shunda. Tadbirni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsadlardan biri ham aynan mana shu. Спасибо вам большое начальникам милиции, начальникам как у вас там ГАИ. Всем спасибо. Дай Бог вам здоровья. Yaxshilik, saxovat, bag'rikenglik kabi qadriyatlar xalqimizning qon-qoniga singib ketgan. Ana shunday tadbirlarda qatnashganlar esa o'z ishlaridan, o'zlaridan hamisha minnatdordirlar. Axir dunyoni mehr asraydi deb bejizga aytilmagan. Shunday emasmi?